Assalomu alaykum kanalim muxlislari. Bugun silablab obunachimning retseptlari bo'yicha bahoriy bichak tayyorlaymiz. Obunachimning retseptlari bo'yicha bichakni tovaga ozgina yog' solib, ikki tomonini qizartirib olish kerak edi. Lekin men duxovkada bugun pishiraman. Marhamat, tomosha qiling. Buning uchun birinchi xamir qorvalamiz. Bizga 400 ml suv kerak bo'ladi. Bir osh qoshiq silli tuz solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. 3 osh qoshiqda yog' solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. 680 g un solamiz. Unni elakchadan o'tkazib tayyorlab olamiz. Xamir qorishni boshlaymiz. Xamirni qorib oldik. Xamirga yaxshilab ishlov berib, paketga o'rab tindirishga olib qo'yamiz. Bu paytda ko'katlarni tayyorlab olamiz. Bizaga ismaloq, yalpiz hamda ko'k piyoz kerak bo'ladi. Hammasini yuvib, mayda qilib to'g'rab olamiz. Tovani olovga qo'yib, yog' solamiz. Men zaytun yog'i ishlatyapman. Mayda to'g'ralgan piyozlarni yog'da qovurib olamiz. Ya'ni piyozlarni o'ldirib olishimiz kerak. Ro'zg'ordagi yog'i soladigan bo'lsanglar, ozgina sariyog' solib olasizlar. Men zaytun yog'i solganim uchun sariyog' solmadim. Mana piyozni bir pas o'ldirib oldik. Endi laganga suzib olamiz va biroz sovitib olamiz. Sovigandan keyin mayda to'g'ralgan ko'katlarni ustidan solamiz. Tabga ko'ra tuz sepamiz. Tabga ko'ra qora murch sepamiz. Albatta maydalangan qora murch. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana ko'katli nachinka tayyor. Endi xamir bilan shug'ullanamiz. Xamirimiz ham yarim soatcha bo'ldi. Tin yaxshilab tinmoldi. Xamirni ikkiga bo'lib olamiz. Bittasini olib qo'yib turamiz, chunki bu katta zuvala, shuning uchun ikkiga bo'lib ishlaymiz. Birinchi zuvalani yoyib olamiz. Avval qo'limiz bilan yaxshilab unlab turib, xamirni ochib olamiz. Mana endi o'qlov yordamida xamirni yupqa qilib yoyib olamiz. Mana xamirni yupqa qilib yoyib oldik. Endi taxlab turib kesib olamiz. Xamirlarga yirikroq to'rburchak shakl berib kesib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi o'rtasiga ko'katli nachinkani solib, somsalarni tugishga o'tamiz. Ya'ni bichaklarni tugishga o'tamiz. Xamir bo'laklarini stolga yoyib olib, keyin nachinka solsak o'zimizga qulayroq. Tugishimiz tezroq bo'ladi. Nachinkalarni ko'proq solamiz, chunki bu o'tli, ya'ni ko'katli bo'lgani uchun tez cho'kadi, shuning uchun to'la-to'la ko'proq-ko'proq solishimiz kerak. Tugayotganda ham xuddi shunaqa to'rburchak shakl berib turib tugib olamiz. Mana sizlarga yaqinroq olib kelib turib ko'rsataman. Tugilishini mana qayirib turib, ikkita quloqini mana bosib qo'yamiz chetini. Ko'rasizlarmi? Ko'katli nachinkalar ko'proq solingani uchun hozirdan dom bog'ligi bilinib turibdi. Bichaklarni tugib olib, pergament qog'oz solingan duxovka listiga joylab chiqamiz. Bichaklarni tugayotgan paytimizda duxovkani yoqib qo'yishimiz kerak. Duxovka qizigan bo'lishi kerak. 190 gradusda 30-35 minut pishirib olamiz.
ana hozir duxovkaga joylaymiz. Qarabsizlarki, yarim soatdan keyin mana bunaqa chiroyli bichaklar tayyor bo'ldi. Bichaklar issiqligida sariyo surib olamiz yuzidan, yana ham yarqirab mazali bo'ladi. Bu ikkinchi listi, bu ikkala list bitta zuvaladan, hali ikkinchi zuvalam turibdi. Issiq bichaklarni dastaxonga tortamiz. Mana kanalim muxlislari bir lagan ko'katli bichak. Biram chiroyli, biram mazali, ishtahali. O'zi terlayotgan paytingizda ishtahangiz ochilib ketadi. Mana bir tekis tayyorlangan, quymagan, suv oqib nimadir bo'lmagan, tegi ham, usti ham bir xil chiroyli bo'lib pishib chiqdi. Agar oliy namli un ishlatsangiz, xamirga yog' solmasangiz ham bo'ladi. Mana hozir bo'lib bo'laklarni ko'rsataman. Qaranglar, orasidagi nachinkasi ham yaraqlab turibdi. Juda ham mazali. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Bichakni albatta tayyorlab ko'ring.